Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Chirchiq davlat pedagogika instituti, musiqa ta'limi va defektologiya kafedrasi o'qituvchilari nomidan kirib kelayotgan ayyom, ustoz va murabbiylar kuni bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Ilmiy va ijodiy faoliyatingizda ulkan zafarlar tilaymiz. Oilangizga xush baraka, o'zingizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Sog' va salomat bo'linglar doim. Bog'ining bog'bonisan muallim, million dillar dostonisan muallim. Ustoz, ustozdir dillarning kitobi. Ustozdir dillarning oftobi, insonga, insonga bir harf o'rgatgan bu yorug' dunyoning chirog'i. Yadir yurakda asragan so'zim. Tomangu tazimda turaman o'zim. Dilimning tubida yangragan so'zim. Ezgulik yo'lida tolmang ustozim. Baxt va iqbol doim sizga yor bo'lsin. Vatanimiz shon va shuhratga to'lsin. Jahonda bo'lmasa muallim agar hayot ham bo'lmasdi go'zal bu qadar. Bilim olish dilimizda farz. Sizdan aslo uzilmaydi qas. Jon fidoilik bu onlayn dars. Sizga ta'zim, aziz muallim. Oramizda qar daryo yaratdi. Voyda xotin. Yillar suronimi sochingizdagi oq. Yoki borning yuqi tegib ketdimi? Ezguli yo'lida yorug' dilingiz, ko'zingiz nuriga singib ketdimi? Shogirdlar har biri o'g'il qizingiz oqlaydi siz bergan non o'tizingiz. Ularning yutug'i sizning yuzingiz. Shu bois ko'zda yosh qalqib ketdimi?